Bolalar hammaga salom. Mana hozir biz juda ham zo'r yengillik qildik bolalar. Spark mashinasiga ko'rayotgan bo'lsanglar, BMW'ning pulti. Ko'pchilik biladi buni. 1.5 ming dollar turadi. Mana shu pultning o'zi общий установкалар bilan 2 ming dollarga tushyapti mashinaga. Xo'p, bolalar biz mana shu Sparkga mana shu BMW'ning pultini o'rnatdi. Vashi serozni ekan, lekin bolalar videoga gap bo'lishi mumkin emas. 400-100 ming zaratga oladiganlar ekan, mana mana bu yerda shu blokka tushiradigan, keyin yoqadigan bolalar pult kelgan, vashi gap bo'lishi mumkin emas. Ekrani ham shu qirilmaydigan shisha. Xo'p, bolalar mana hozir sizlarga ishlab ko'rsatamiz. Mana hozir blokdan yechdi bolalar. Xo'p, bolalar men misolchi mana mana hozir o'sha Sparkni ochdi, ko'rdinglar, ochildi. İki mana xuplaymiz, mana BMW emblemi mana bosdi. Xuplayotgan gap yo'q ekan, vashi zver ekan. Azgina pul kech 2 sekund kechiroqchilik ekan, lekin to'g'risi zo'r. Bola, bu pultni funksiyalari juda ham ko'p ekan. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, funksiyalari bilmayman, faralar ham yoqsa bo'lar ekan. Keyin mana bu yerda necha kilometr qolgani, benzin datchiklari, ventilyator funksiyalari vashi zver, gap yo'q lekin bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Mana hozir ochamiz. Mana ochildi. Lekin ichida ham qanaqadir datchiklar qo'yilar ekan. To'g'risi gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, pultdan bitta emas, ikkinchisi ham bor. Buni zaryadkasi qolmagan. Shuning uchun hozir bunisini ishlatyapmiz. Ata gap bo'lishi mumkin emas ekan. Juda ham zver bo'ldi. Bo'ldi, bu pultni bitta o'zimiz uchun olib keldik. Sizlarga reklama qilib ko'rsatyapmiz. Telefon qilib o'rnatsa bo'ladimi deb qilmanglar, chunki buni bizni 1 yil kutdi Germaniyadan. Juda ham sekin keldi. Kargodan chiqishlari, tamujadan chiqishlari juda ham qiyin bo'ldi. Qimmat palon pulli, o'shaning uchun ko'pchilik buni qo'ya olmaydi. Kerak bo'lsa, yechicho zakazga ham olib kelib berishimiz mumkin, lekin to'g'risini aytsam, hozirlar olib kelmaymiz. O'zimiz reklama qilamiz. BMW pultdan keldi deymiz. Xudo xolasa kelasizlar. Atak bizaga avto tuning uchun ikkita yuborishdi, lekin mana gap bo'lishi mumkin emas, gap yo'q.